Megamedia.uz taqdim etadi. Yonimdasan, lekin yolg'izman. Nega endi ojizman? Xayollarim faqat senda. Jonim sena, qaro ko'zingda. Nima qilay ayt? Seni unutmoqlik uchun nima qilay ayt? Senden vazgeçmaklik çon nama kılayayt. Sena unutmaklik uçon nama kılayayt. Nama kılayayt. Sevilmayman nege, nege sevilmayman. Sevmaysan nege, nege sevmaysan. Sevilmayman nege, nege sevilmayman. Sevmaysan nege, nega sevmaysan? Ayrılık zor, ayrılık sağındın mı? Ayrılışımını kor sevgi, kop kordun mu? Sevgenimden sevilişimini. Nega men, nega men zorlanaman yollarda? Nega men, nega men sevilmayman o'zga qo'llarda? Sevilmayman nega, nega sevilmayman? Sevmaysan nega, nega sevmaysan? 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 Eng sifatli hamda hit taronalar megamedia.uz portalida.